Assalomu alaykum aziz do'stlar. Sizlar bilan navbatdagi video obzorda yana diydor ko'rishib turganimdan juda ham xursandman. Ushbu videorolik maxsus barcha obunachilarimiz talabini inobatga olgan holatda tayyorlanyapti va shu jumladan videorolik boshida aytib o'tishim kerakki, ayrim kommentariyalarda kasallik bilan ham aligi qilishdi. Ko'p savollar bo'ldi, shu COVID bo'ldingizmi, boshqa bo'ldingizmi? Ну, real hayot ishlarcha ko'paygan, to'g'ri tomonimcha og'rigan, buni tan olaman, tonmayman. Ну, bo'lyapti, normalni. Nasib Xudo xohlasa, YouTube ga katta kuch bilan qaytish niyatim bor. Hozir ozroq endi o'rtada uzilishlar bo'lib qolyapti. Buni lirik chekinish desak ham bolaga bo'lmaydi. Ну, hammasi yaxshi, hayotimda hammasi yaxshi, sog'lomman, zo'rman, bardamman. Real hayotdagi ishlar, realistik ishlar ko'payib ketmoqda. Shuning uchun barchadan uzr so'ragan holatda, obunachilar tanabini inobatga olgan holatda, Lada uz saytidan sizlar bilan birgalikda pul chiqaramiz va sayt statistikasini ozroq o'rganib chiqib, o'z tavsiyalarimizni berishga qaror qildik. Va ushbu saytga sayt ochilgan vaqt investor kirgizgan investorlarni men qutlashmam mumkin deb bilaman, chunki hozir sayt juda ham yaxshi rezervlar o'sishi bilan davomiylik bilan ketmoqda. Xudo xohlasa nasib yaxshi natijaga erishamiz. Va avtosalon sayti bir marta restart oldi. Men to'g'risi boshida tavsiya etganman. Boshida kimga tavsiya etgan bo'lsam, hammasi foyda bilan chiqdi. Bundan juda ham xursandman. Va foyda bilan chiqqan insonlardan iltimos qilardim, kommentariyada izohini qoldirsin. Endi ayrimlar yozadi, ayrimlar yo'q, lekin juda ham ko'p odam foyda bilan chiqdi ana aynan avtosalon saytidan. Endi yangi restart oldi yoki sayt oxirida kimdir pul solgan bo'lsa, kuyib qoldi. Lada uzda ham xuddi shuni men aytib o'tib ketaman. Saytni oxirida, ya'ni уже 70 kun, 80 kun bo'lgandan keyin pul solsangiz, bu nodonligingizdan bo'ladi. Chunki sayt kuni siljigan sari eskirib boraveradi. Sizlar bilan birgalikda Lada uz saytiga tashrif buyuramiz. Qani ketdik aziz do'stlar. Juda ham ko'p kommentariyalarda Lada uzdan pul chiqarish va Lada uz statistikasini ko'rib berishimni so'raganlar bo'ldi. Bundan xursandman. Ya'ni kimdir meni fikrimga qiziqayotgandan juda ham xursandman. Demak do'stlar, ko'rib turganingizdek, aynan Lada uz saytidagi profilimdaman. Hozirda sayt ish faoliyat boshlaganiga 8 kun bo'ldi. Investorlar aktivlikni qo'ldan boy bermasdan turib pul solishmoqda. Hattoki o'sha masalan bo'ladi. Kechagacha ishonchsiz degan odamlarni men niklarini ko'rmoqdaman, ya'ni pul solayotganliklarini. Ularga ishonch bera olganimdan juda ham xursandman. Va ko'rib turganingizdek, loyiha haqida bu yerda sof o'zbek tilida yozilgan. Ko'pchilik berayotgan savollarga javob bermoqchimanki, sayt sof o'zbek tilida. Saytni tushunmasligimiz bu xato, chunki o'zbek tilini bilmasligimizdan dalolat beradi agar saytni tushunmayotgan bo'lsak. Bu yerda o'rganib chiqishingiz mumkin bo'lgan menyularni barchasi sof o'zbek tilida keltirilganligi uchun ham unchalik ko'p to'xtalib o'tmayman. Kunlik bonus bo'limi bor. Ushbu bonusda men aktiv holatda olib bormoqdaman. Endi misol uchun gohida 14 so'm, gohida 100 so'mga yaqin beradi. Bu hech qanaqa zarar emas, 24 soatda bir marta kirib bonus olish. Va shu jumladan mana bu yerda mana yig'ish tugmasini bosamiz. Avtosalondan mashinalarni xarid qilganman. Yig'ish tugmasini bosib, barchasini yig'ishni bir marta bosamiz va mana yig'ildi. Sotish bo'limiga o'tib, yig'ilgan tintlarni sotamiz. Sotganimizdan so'ng bizda mana ko'rib turganingizdek 24651 so'm bo'ldi. Bu 240 rublni tashkil etadi. Endi aziz do'stlar, mana bu yerda avtosalon bo'limiga kirib, yig'ilgan summamizga mashina xarid qilib qo'yamiz. Mana 5000likdan bir marta xarid qilaman, 1000likdan ikkita xarid qilaman. O'sha yerda 900 qoladi, 100likdan uncha xarid qilishim shart emas deb o'ylayman. Bu yerda har yig'ilgan vaqtda mashinalarni xarid qilishingiz bu sizga foyda bo'lsa foydaki, lekin ziyoni yo'q. Endi esa chiqarish bo'limiga o'tamiz va mana ko'rib turganingizdek, bu yerda minimalni summa bor, ya'ni maksimalni 200 rubl chiqarish imkoniyatiga egamiz. Bu yerda o'zi yozib qo'yilgan. Xo'sh, qolaversa, mana bu yerga payer shot raqamni bo'lsangiz, bu yerda faqat 200 rubldan chiqargan cheklarni ko'rishingiz mumkin. Endi esa aziz do'stlar, mana bu yerga payerimizni raqamimizni yozamiz va pul chiqarish tugmasini bosish orqali mana Vivo'ga berdik. Va ko'rib turganingizdek, sizga pul to'landi va mana yuqoridan chek kelmoqda. Endi rostini aytsam, ko'pchilik investitsiya kirgizish haqida savol berishmoqda. Bu o'zingizni tanlovingiz aziz do'stim. Xohlang investitsiya kirgizing, xohlang yo'q, bu xohish sizda, bu daromad sizniki bo'ladi erta, bizniki emas. Ko'rib turganingizdek, Susibobo uchun Lada uz saytidan to'lov, pul bizning proyektdan tanlaganingiz uchun kattakon rahmat. Va mana balansimda mana hozir 1955 rublni tashkil etmoqda payer balansimda. Tak tak tak. Ha, bundan oldin 1051 da Rainbow proyektidagi pulimni chiqarganman. Xullas, hammasi yaxshi, zo'r ketyapti. Internet cheksiz imkoniyatlarga ega. Va mana shu jumladan menda hozir endi 40 rubl qoldi. Endi yana yig'ib, deylik, misol uchun balkim ertaga, ertaga yana 200 rubl chiqarib olish imkoniyatiga ega bo'laman. Esdan chiqarganlar bo'lsa aytib o'tishim kerakki, ushbu saytga men pul solganimda, mana pul solish bo'limiga o'tsak, balkim istoriyada beradi. Yo, istoriya bermaydi ekan. 3800 rubl investitsiya kirgizgan edim. Bundan albatta barchaning xabari bo'lsa kerak deb o'ylayman va mana asta-sekinlik bilan solgan pullarimni chiqarib olish imkoniyatiga ega bo'lmoqdaman. Aziz do'stlar, yana takrorlayman, baralla aytaman, tanlash huquqi o'zingizda. Ya'ni men sizga aql o'rgatish noto'g'ri, ya'ni men sizga aql o'rgata olmayman.
Ya'ni siz o'zingiz qaror qabul qilasiz. Shunday ekan, ishonchli tartibda yaxshilab statistikani o'rganib chiqib qaror qabul qilishingizni tavsiya etaman. Men nazarimda sayt hali yangi, ko'pchilik berayotgan savolga javob bermoqchiman. Investitsiya kiritsam bo'ladimi degan savol juda ham ko'p kelmoqda. Bu savolga bitta qilib javob beraman. Xohish o'zingizda, hech narsa majburiy emas. Men o'zim ishonch bildirganim uchun ham 3800 rubl, qariyb 50 dollardan oshiqroq investitsiya kirgizdim va ushbu qarorimdan hech qachon, masalan bo'ladi, ortga qaytmayman. Chunki bu mening tanlovim. Mayli sayt ertaga yopilib ketsin. Endi avvalosi yopilmaydi, xudo xolasa yaxshi ish faoliyat olib boradi. Lekin bu mening qarorim, o'zimni tanlovim. Shunday ekan aziz do'stlar, o'zingizga bir tanlov qaror qabul qilasiz degan umiddaman va galdagi video obzorlarda ko'rishguncha xayr deb qolaman. Oltin boshingiz omon bo'lsin. Nasib katta kuch bilan yutib olamiz yana qaytamiz.